Mana sizlar ikkinchi joyga keldik. Juda ham chiroyli ishlari bor ekan. Akalarimizni so'rasak, ko'p deb ruxsat berdi. Xohlasa hozir bular ham narxini so'rab o'tamiz. Akajon, narxini aytsiz. 8 million deyapmiz, og'zini o'tib beramiz. Materiallari? Materiali 100% sasnada. Sasnada bo'lgan. Fabrikasi parfet kuzini, materiallari. Xitoyda eng yaxshi 22 karat plotsi, 25 plotsi materiallari eng yaxshidan. Onda endlari, laklari, avtolak, mashinalar laklari chetilgan. Hech narsa bo'lmaydi. Mana o'zi endi komplekt, ha? Chiroyli. Nechigina chiqonaga tushar aka? Bo'l, hozir o'tamiz bu yoqqa. Nechigina chiqonaga tushar? 480, 4 metr. 480, 4 metrlarga so'radan beraman. Yoyib qo'ysa 480, burib turib stoli bilan burib qo'yadigan bo'lsa, nargiz. Shu xuddi shu holatda joyga tushadi. Ha, tushunarli. Kampilagi shu bo'ladi aka. Divan kreslo bu stol. Mana o'sha optimdan. Optimdan. Kamerlik uchun, katta seyflik uchun optim dedi. Tushunarli. Narxini qayta bo'lsangiz, hozir o'zim nima qilaman? 8 million. 8 million beramiz. Tushib berar ekan ozgina. Kampilagi. Bu tushunarli. Bu ham shunaqami? Ha, bu ham shunaqa. Ruxsat rangida farqi bor aka. Mana stol. Chiroyli narsa ekan mana ko'rib turibsiz. 8 million sal o'tib beramiz dedi. Masalan menga yoqdi. Mana buni ham narxi bir xil ekan, biroq svetida farqi bor ekan, bir qator hammanida da har xillik uchun qo'ldan kelgancha zakazga olgan svetilardan tayyorlab berar ekan. 8 million kamaytirib beramiz dedi aka. Komplekt stollari ham chiroyli ishlangan, mana sizlarga. Endi u yoqda ham boshqa rangdagisi bor ekan, hozir ko'rsataman borib. Narxlari bir xil ekan, lekin standart sal tushib beramiz 8 milliondan dedi. Hozir unisini ham borib ko'rsatib o'taman sizlarga. Ketdik. Mana anaqa rangi ham bor ekan. Mana boshini tak. Nomi nima edi? Karalevskiy. Karalevskiy, ha. Yo'qdi, zo'n narsaga. Xudo xolasa o'zimiz ham aka to'p qilamiz, o'zingizlarni olib ketamiz, nasib qilsa aka tushib berasizmi? Kanalimizdan kelsa, sizga telefon qilib berasizlarmi aka? Ha. Nomeringizni yozib qo'yamiz hozir. Ana unisi ham stolini usti ham bir narsa ekan, ichkaridan qilingan. Chiroyli narsa ekan. Mana. Akajon, telefon raqamingizni bersangiz. 926 626 0101 0101. Ismingiz? Bahodir. Bahodir aka ekan. Mana videoni ostida ko'rib turibsizlar, o'zi yozib qo'ygan bo'laman shu. Nomerlari, bemalol telefon qilib, so'rab, kelishib, zakazga hamyonbop narxda qilib berar ekan akamiz. Chiroyli qilib qiladi. Xudo xolasa yoqdi degan umiddamiz sizlarga. Qo'ldan kelgancha davom ettiramiz. Davom ettiramiz.